Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Bizning kanalni doimiy kuzatuvchi do'stlar. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Mana bugün bir ta'mirladik. Ko'pchilik ko'rgandan biladi buni, payqab qolgan ham ajab emas. Men bu qo'limdagi tar 4 respublika xalq artisti ustoz Atajon aka Xudashkurovning tarlari bo'ladi yine. Bu tarni hamma vaqt shu O'zbekiston xalq artistlari aka-uka ishchanoblar shu ustozni ruhi shod bo'ladi deb shu ta'mirlashib olib keladi. Biza hamisha shu ustozlarni tarini remontlasak faxrlanib yuramiz. Ilohim joylari jannatdan bo'lsin. Ustozni o'zim ham yoshlikdan juda qiziqqanman Atajon aka. Hamma ustozlari, rahmat ustoz, ortiq akalar. Joylari jannatdan bo'lsin. Qaplab sim qo'ydik. Tazalab ham endi bu leskalari o'zining holatida turibdi, lekin yemirilaydi ko'p yil chalingandan keyin. Shu ustozni bir ruhlari shod bo'lish maqsadida bir ozgina chalib beraman sizlarga. Kamchiligi bo'lsa uzr. Men bir narsaga amin bo'ldim. Bu tar og'irda. Buni bir 2-3 soat ko'tarib aytishni o'zi bo'lmaydi. Shu bir baquvvat inson bo'lgan ekanda Atajon aka, rahmatli. Ovozi ham shunga loyiq bo'lgan. Allah Taala tomonidan bir yuktirilgan inson ekan. Ilohim oxiratlari obod bo'lsin. Ozgina bir qo'shiqlardan parcha chalib beraman.
tarı var. Evvelki yine bir tarı var bunda kakilli. Unam remontlap beremiz evvel. Bağım evvel remontlamamız vakti kanalımız yok idi. Bilgen vakti. Şimdi biz sizlere bir muhlislara, dostlarımıza bir eşittiremiz de şu atacağın ustazın ruhları bir şad boluş maksadında bir ağzına çaldık. Özüm hem juda yakşı görüyorum atacağına ki. Hemen ustazlarını. Ben şu tarihde yine Taşkent'ten çıkan konsertinde televizyonda zapislaram köp şu tarzda çalgarlarken tedbir toylarda köp yerlerde bu bulan ustaz bilan hemrah bolgan tarixine esasy üy muzeyinde saklanadı bazı köz karaçıgındı. Şu ustazın ruhları şad bolsun, ahiretleri abad bolsun. Öz fikirleri bolsa şu ustazın dua kılıp bir komentariyda kaldırasla. Ustazın ruhları şad bolsun ilahim baba. Sağ olunlar, salamat bolunlar ilahim.